Assalomu alaykum. Qandaysizlar, zo'rmisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Bugun ertalabdan soat 12 dan ana Sadovod ketyapman. Lublino borardik, Yujni Vorota borardik. Игрушка, sumka, u endi yaqinda sumkada kirdik. Lublinoda sotuvchi ham и anaqa kirish ham pullik bo'lgani uchun hozir endi boshqa bozorlarni ko'rmoqchimiz. Ya'ni ko'rmoqchiman, o'zim ketyapman. O'shanga Sadovod ketyapman. Xudo xohlasa Sadovoddan topsak izlagan narsamizni keyin ana Lublinoda olmaymiz u Sadovodda oladigan bo'lamiz. Sadovodga ancha bo'lgan bormaganimga, shu biznesni boshlaganimdan beri adashmasam bormadim. Интересный emas edi. O'zi taksini kutyapmiz, mana keldi. Yana gaplashamiz. Sadovodga keldik, короче. Taksida aytishi bo'yicha bu yerda вообще ehtiyot bo'lib yurish kerak ekan. Rosa ko'p yolg'onchi deydi. Shu deydi, kirganingdan deydi yopishadi deydi, to ertalabgacha anchada chiqolmaysan deydi. Ko'ramiz endi. Bitta birinchi marta kelishim. Qani qanday bo'ladi. Haqiqatdan ham aytganicha bor ekan. Sal ehtiyot bo'lib narxlashish kerak. Bittasini oldiga borib сразу olish kerak emas ekan bitta. Вообще абсолютно deydi-ku. Narxlar слишком qimmatrog'i qimmatroq чем boshqa bozorlarga qaraganga. Boshida olma yaxshisini ko'rganim yo'q, hozir kirib keldim. Umuman oladigan narsalarni qimmat aytishyapti. Ko'ramiz endi nima bo'ladi. Aylanaylikchi. Taraf товар для детей ekan. Одежда lar, firmalarni прямой прямой firmalar bular. Образец, образец. Стежка, одежда. Прямой firma bilan gaplashgan. Грузинский ana yerda. Aba bonito, bonito узбекский. Aytishganlaricha bor ekan. В основном Sadovodda прямой поставка boshqa davlatlardan O'zbekiston, Qirg'iziston, Belorussiya, Armeniya, Xitoy, одежда основном bu yerda одежда ekan. Hamma firmani o'zini представитель lari bor. O'zini paviloni bor. O'zini лавка si bor. Borasiz, gaplashasiz, любой количество bilan любой kuni olib kelib berar ekan. Sadovodda biovacha Sadovod как корвон ey корвон. Yakka Sadovod Sadovod. Ashe bu. Как корвон da ey shu. Sadovodda oldida yana bitta bozor bor ekan. U ham Sadovod territoriyasiga kiradi. Usti yopiq, xuddi торговый центр ga o'xshab ochilgan. Bu yerda более аккуратно, бардак emas. Hammasi четкий. Ну, narxlar основном ko'rganim yo'q. Aslida bu yerda нижний белье, одежда ekan, boshqa narsa yo'q. Keyin kosmetika ham bor. Bu yerda даже anaqalar ham bor ekan, kostyumlar ham bor ekan. Itlardan bor ekan. Sadovodga bo'lgan safarimiz tugadi. Ana Sadovodga. Endi o'ylab ko'ramiz endi. O'zi uncha qiziq narsa emas ekan. Розничный ga yaxshi-yu, но qimmatroq. Оптом ga ham yaxshi-yu. Agar одежда bilan shug'ullansangiz, прямой поставка qilmoqchi bo'lsangiz, yaxshi одежда bilan Sadovod samim top. А так boshqa narsalar uchun bilmadim.